Bo'pti, men ishga ketdim. Nimadir kerak bo'lsa, telefon qilasan, a? Dadasi, mana ko'ylak 200 dollar ekan. Rahmat, sanam, yaxshi o'tir. Alo. Qachon kelasiz? O'zi hozir chiqdim-ku uydan. Bo'pti. Obbo. Alo. Man sizga ishonaman, lekin Telegramdan dumaloq video tashlang, qayerdaligingizni ko'ray. Mana xotin, ko'chaga man mana telefonga chalg'ib, mana ГАИ ga tushdim. Komandir, qo'yavering. Telefonga chalg'imang, nima qilyapsiz? Aka, hozir barcha ishonchli do'konlarda chegirmali va bonus aksiyalar boshlangan. Unga ko'ra, Ferre, Brusa brendlarining barcha maishiy texnikalar xaridi uchun 15% chegirma yoki 25% bonus bilan. Samsung brendlarining avtomat kir mashinalarini 30% chegirma yoki 35% bonus bilan xarid qilishingiz mumkin. Yo'q, zo'r ekan-ku. Ali. Nimaga to'yimizga бабочка taqqansiz? Nima taqsam, telefon qilmasding? Voy, yarashmaganda sizga. Ey. Qachongacha bu aksiya? Ha, 1 apreldan 30 aprelgacha. O, rahmat. Alo. Man qanaqa ovqatni yaxshi ko'raman, a? Bilmasam, ey. Siz meni yaxshi ko'rmaysiz. Hatto qanaqa ovqatni yaxshi ko'rishimni ham bilmaysiz. Ey, yo'q, qalik.